bu virus bilan bog'liq bo'lgan kasalliklarni davolash uchun mana kecha bizga oxirgi ro'yxatni berdi. 49 xil dori-darmon talab etiladi. Bu 49 xil hammasi dori-darmon emas, uning ichida tibbiy jihozlar ham bor, shpritslar ham bor, perchatkalar ham bor, aytganidek xalatlar ham bor, boshqa ham bor, lekin uni 32 xili dori-darmon vositalari. Men bugün mana shu gapimga alohida andijonliklarni hurmatli hamyurtlarimni viloyat rahbari sifatida mana men sizlarga aytayapman. Andijonda avvalambor O'zbekistonda qolaversa men Andijonga javob bergan uchun Andijonda bugün mana shu virus bilan bog'liq bo'lgan yuqorida aytgan 49 xil dori-darmonlar bo'yicha hech qanday muammo yo'q. Yana bir marta deb hech qanday yetishmovchilik yoki hali buni dori bormiki yo'qmiki degan savol hech qanday muammo yo'q. Men alohida qo'yib oldim hali ayrim o'rtoqlar noto'g'ri tushunmaslik uchun albatta bugun joylarda ana shu dorilarni turganligini har bittasi bo'yicha men iltimos qilaman bu ommaviy axborot vositalarimizdan borib joylarda ham xalqimizga ko'rsatinglar. Meni qo'limda mana shu turgan kalitda 3 oylik mana shu 49 xil dori-darmon vositalarining 3 oylik zaxirasi bilan turibdi.